ikki eshik orasida o'tkir qo'shimimizning eng mashhur asarlaridan biri hisoblanadi. Avvalambor bu asarning nima uchun ikki eshik orasi deb nomlanganiga to'xtaladigan bo'lsak, bu asar ikki eshik orasi, ya'ni birinchi eshigimiz tug'ilish, ikkinchi eshigimiz o'lish jarayonida bo'lgan voqealar, urush davrida bo'lib o'tgan voqea va odamlarning boshdan o'tgan kechirmalari haqida bayon qilib beruvchi eng mashhur asarlardan biri hisoblanadi. Ikki eshik orasining asosiy o'sha bosh qahramonlari Kimsan, Robiya, Qoramma va Kimsanning otasi o'qituvchi bir aka hisoblanadi. Endi asosan ikki eshik orasining birinchi qismi Muzaffarning boshdan o'tgan voqealari bilan boshlanadi. Ya'ni Muzaffar tug'ilganidan o'sha onasi o'lgan bo'ladi. U o'sha Qoramma bilan birga o'sish jarayonida Robiya opasi bilan birga bo'lgan suhbatlari, voqealari hammasi birinchi qismda davom etib, undan keyingi voqealar Robiyaning bolaligida boshlanadi. Ya'ni Robiyaning bolaligi juda ham hammamiz o'qiganimizdek, Robiyaning bolaligi juda ham qiyinchilik bilan o'tgan bo'ladi. Uning o'sha qiyinchiligi tufayli hech narsa yetishmaganligi tufayli onasi ham kasallikdan vafot etadi. Shu tufayli otasi bilan birga u boshqa bir qishloqqa ko'chib ketadi va ko'chib ketish jarayonida ham shu darajada qashshoqlik namunasining bir yaqqol namunasini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda yeyishga hech narsa topolmaganligi tufayli otasi bilan to yo'l davomida och ketadi va buni ko'rgandan so'ng bir erkak ularga bir bug'doydan tayyorlangan non beradi. Bu ham qashshoqlikning yaqqol namunasini ko'rishimiz mumkin. Shundan so'ng ular birgalikda otasi bilan birgalikda Kimsanlarning uyiga kelganda ham eng qiziqarli, kulgili voqea, menga yoqqan voqeasi, birgalikda yashay boshlashadi. Kimsan bilan Robiya tanishishadi, xuddi aka-singildek birga yashashadi. Kunlarning birida keyin Kimsan yerdan o'sha qulupniyga terib yeyotgan paytda, qulupniyani yergan payt Robiya ustidan kuladi-da. Nima uchun anavni qalampir deyapsan deb. Chunki u shu darajada sodda qiz bo'ladiki, даже qulupniyni ko'rmagan bo'ladi-da. Shunaqa mevalarni ko'rmagani uchun qulupniyani qalampir deb o'ylaydi. Keyin Kimsan ham ustidan kulib, sen nima qalampir emas, bu qulupniy deb tushuntirib, unga ham birgalikda yeb, maza qilib hayot kechirishadi. Shundan so'ng kunlar o'tgan sayin urush davri ham boshlanadi. Urushga har doimgidek o'sha davrda har bitta oilada nechta erkak bo'lsa, hammasi baliq yoshga yetgan erkaklarni olib ketadi. Keyin xat keladi Kimsanga. Shu bilan Kimsan ham urushga ketadi. Shundan so'ng Robiyaning hayoti sekin-sekin davom etadi. Rosa kutadi lekin Robiyaning sabri hozirgi qizlarimizga yaqqol namuna desam ham bo'ladi. Oxiri kutgandan so'ng Qorammasi bilan birgalikda Qorammasi unga aytadiki, baribir kutganingda endi Kimsan kelmaydi. To'g'ri, unga qora xat kelmagan bo'ladi, lekin baribir kutadi. Keyin baribir kelmaydi endi Kimsan, baribir sen ham yoshing o'tib ketyapti deb, oxiri seni Muzaffarga mehring tushgan, deb aytadi. Keyin